Assalomu alaykum, efirda Diyor yangiliklar axborot dasturi. Bugun dasturimizda Vobkentlik pillakorlar ham kumush tolani yig'ib olish ishlariga alohida e'tibor qaratishmoqda. Viloyatimiz koronavirus infeksiyasidan xoli hududga aylandi. Iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash departamenti vakillari o'zaro axborot almashinuvlarini yo'lga qo'yishdi. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi viloyat kengashi tomonidan Sardobaga insonparvarlik karvoni jo'natildi. Mamlakatimiz dunyo miqyosida ipakchilik sanoati nihoyatda yuqori salohiyatga ega davlatlar qatorida turadi. Ayniqsa, tabiatimiz qulayligi bir yilda 3-4 marotaba pilla yetishtirish imkonini berishi bilan ahamiyatlidir. Shu bois ayni chog'da xorij tajribasi chuqur o'rganilib, innovatsion g'oya va texnologiyalar keng joriy etilmoqda. Bunda nainki ipak qurti parvarishlash jarayoni, balki oziqa yetishtirish, zarur uskuna hamda jihozlar yetkazib berish, qayta ishlash bosqichlarida ham tatbiq qilinyapti. Farhod Xo'jayev mulohazalarimizni Vobkent tumani misolida davom ettiradi. Ma'lumki, Buxoro azaldan o'zining sifatli, yuqori darajali ipagi bilan mashhur. Uzoq yillik an'ana va tajribalar bugunga kelib, yangicha uslubda rivojlanib bormoqda. So'nggi yillarda pillani yetishtirishdan tortib, uni qayta ishlash, tayyor mahsulot ishlab chiqarishgacha bo'lgan jarayonlar klaster tizimi asosida yo'lga qo'yildi. Ozuqa manbai bo'lgan tutzorlar barpo qilindi. Ularning yangi navlari yaratildi. Ipak qurti boquvchilarini moddiy rag'batlantirish butunlay yangicha tizim asosida olib borilmoqda. Qishloq xo'jaligi xodimlari uchun katta sinov va keng imkoniyatlar davri bo'lib turgan karantin sharoitida ipak qurti boqish jarayonlariga alohida tadorik ko'rilgan natijasida joriy yilda ham pillakorlar yuqori hosil olishni maqsad qilishgan. Buni birgina Vobkent tumani misolida aytadigan bo'lsak, joriy yilda kumush tola mirishkorlari 201 tonna qimmatbaho sanoat xomashyosini yetishtirish uchun astoydil mehnat qilmoqdalar. Buning uchun esa mavsum avvalida 306 ta fermer xo'jaliklari hamda 928 nafar kasanachilar bilan belgilangan tartibda mehnat shartnomalari imzolandi. 4564 quti ipak qurti inkubatoriyalarda jonlantirildi. Ayni kunlarda esa pilla hosili tuman agropilla hamda kumushken ipagi mas'uliyati cheklangan jamiyatining qabul maskanida saranjomlanmoqda. Viloyat hokimi vazifasini bajaruvchi Karim Kamolov Vobkent tumanida bo'lib, ana shunday jarayonlarda ishtirok etdi va pillakorlar bilan uchrashdi. Bu boradagi ishlar bilan tanishar ekan, bugungi global inqiroz va pandemiya sharoitida aholi bandligini ta'minlash, daromadini oshirish, iqtisodiy barqarorlikni saqlab qolishda qishloq xo'jaligi eng katta imkoniyatga ega ekanligi ta'kidlandi. Serdaroma soha pillachilikda innovatsion usullar tatbiq etilayotganiga e'tibor qaratib, oldinda turgan vazifalar xususida to'xtaldi. Pillachilikka prezidentimizning e'tiborlari tufayli pilla hosili oshib boryapti. Undan tashqari pillachilik, pilla boqish, ipak qurti boqish texnologiyasi ham o'zgarib, ya'ni kam barg yeydigan navlar, zotlar olib kelinyapti. Ipak qurti boquvchi zivinalarimizni ishlarini yengillashtirish maqsadida Xitoy davlatidan 80 ta kichik yoshda barg qirqib beradigan apparatlar olib kelganmiz. Sun'iy dasta tayyorladik. Ya'ni sun'iy dasta ho'l bo'lmadi, nam bo'lmadi. Natijada o'sha pilla mahsulotimizning sifati yaxshilandi. Mana birinchi bugun hosilni ko'rdik. Hosilni chug'i yaxshi, ko'rsatkichlari yaxshi, o'rtacha grammajlari ham yaxshi. Biri 10dan 7, biri 10dan 8 bo'lyapti. Bu degani bir qutidan 70-75 kilo hosil degani. Biz tarozining boshiga har bir kilogram ortiqcha pillaga 20 ming so'mdan naqd pul berishni tashkil qilganmiz. Biz yetishtiradigan Vobkent tumanini pillasiga qo'shimcha Kogon tumanini pillasini 100% qayta ishlaymiz. Hamda mahsulotimizni 90-95%ini chet elga eksport qilamiz. Fidokorona mehnatlari tufayli birinchilardan bo'lib har bir qutidan o'rtacha 90 kilogramdan ortiq kumush tola topshirib, rejani ortig'i bilan ado etgan pillakorlar shu kuni munosib taqdirlandi. Oshirib bajarilgan har bir kilogram uchun belgilangan miqdordagi pul mukofotiga qo'shib, qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Sohaga aloqador mas'ullar va pillakorlar bilan samimiy suhbat qurgan viloyat hokimi mavsumni namunali o'tkazish, oilaviy zvenolardagi ishlarni yuritish uchun zarur choralarni ko'rish, mutaxassis agronomlar mas'uliyatini yanada oshirish, navbatdagi mavsumga tayyorgarlik ko'rish yuzasidan o'z tavsiya va topshiriqlarini berdi. Shuningdek, kumushken ipagi mas'uliyati cheklangan jamiyat faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Bu yerda sohaga tatbiq etilayotgan innovatsion usullarni ko'zdan kechirdi. Pillani qayta ishlash, undan tayyor mahsulot chiqarishgacha bo'lgan jarayonlarni borib ko'rdi. Joriy yildan boshlab bu yerda faoliyat boshlagan ipak gilam to'qish sexida yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. Bugungi karantin sharoitida xotin-qizlar bandligini ta'minlash, oilaning daromadini oshirish maqsadida amalga oshirilgan bu ishlarni viloyat rahbari yuqori baholadi. Mana Vobkent tumanida ilgari pillani qayta ishlash sexlari mavjud emas edi. Mana oxirgi yillarda
pillani qayta ishlash maqsadida sexlar tashkil etildi va o'sha sexlarda pilladan iplar yigirildi va bugun yilgi yana bir yangiliklarimizdan shuki, mana tumanimizda ipak gilam to'qish yo'lga qo'yildi. Mana shu sexda tumanimizning turli burchaklarida ishsiz yurgan xotin-qizlarni jalb qildik va o'sha bular xotin-qizlarimiz tomonidan to'qilayotgan ipak gilamlar juda ham xaridorgir. Buni natijasida o'sha tumanimizni ham rivojlanishiga o'zining hissasini qo'shadi deb o'ylayman bu sexlarimiz. Qishloq xo'jaligida yilning dastlabki hosili hisoblanmish pillani qabul qilish jarayonlari Vobkent tumanida ana shunday uyushqoqlik bilan tashkil etilmoqda. Yurtimiz iqtisodiy ko'rsatkichlarini yaxshilash, aholi daromadlarini oshirishga xizmat qilayotgan tarmoq rivoji yo'lida bor imkoniyatlar ishga solinyapti. Mart oyi o'rtalaridan boshlab mamlakatimizda keng tarqalgan koronavirus infeksiyasi sabab viloyatimiz shifoxonalariga ham 442 nafar bemorlar yotqizilgan edi. Olib borilgan samarali muolajalardan so'ng ularning barchasi butkul sog'ayib, o'z oilasi bag'riga qaytdi va viloyatimiz tojdor virusga chalingan bemorlardan xoli hududga aylandi. Shu kunlarda Buxoro viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasida oxirgi davolanayotgan 2 nafar bemor ham fidoyi shifokorlar sayohati tufayli sog'aydi va bugun viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi mas'ullari ishtirokida reabilitatsiyaga kuzatildi. Ayni lahzada tuzalganlarning quvonchi cheksiz. Kelganimizda ahvolimiz biroz nima edi. Ana hozirgacha xudoga shukr davoladilar, hammasi yaxshi bo'ldi. 10 kunga ham xudoga shukr javob bo'lib ketibmiz. Kattakon hammalarga rahmat. Bemorlarning tuzalishlarida avvalo ushbu shifoxona tibbiyot xodimlarining davolash muolajalarini xalqaro standartlar asosida to'g'ri yo'lga qo'yganlari, shuningdek pulmonologiya, kardiologiya, terapiya, endokrinologiya kabi ixtisoslashgan soha mutaxassislari bilan telemuloqot o'rnatgani qo'l keldi. Buxoro viloyati bo'yicha bugungi kunda 442 nafar bemorlarimiz koronavirus infeksiyasi COVID-19 bilan kasallangan bo'lsa, mana ularning so'nggilari bugun reabilitatsiyaga yo'llanma oldilar. Viloyatimizda faoliyat ko'rsatayotgan infeksionistlarimiz, epidemiologlarimiz, reanimatologlarimiz, pulmonolog vrachlarimiz O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan tasdiqlangan maxsus milliy qo'llanma asosida koronavirus infeksiyasini bilan kasallangan bemorlarimizni davolashni boshladilar. Aytib o'tish kerakki, ancha muvaffaqiyatli davolandi. Bugungi kunda mana shu 442 nafar bemorlarimizdan 10 nafarining ahvoli og'irlashib, reanimatsion sharoitlarda agar davolagan bo'lsak, aksariyat bemorlarimiz davo muolajalariga yaxshi berilib, mana ko'ngildagidek, demak, natijalarni olib biz bemorlarimizni chiqardik. Sog'ayib chiqqanlarning tabassumi, minnatdorlik so'zlari zahmatkash tibbiyot xodimlarining mehnatiga eng yuksak bahodir desak mubolag'a bo'lmas. Ayni chog'da barcha tuman va shaharlarimizda iqtisodiyotni rivojlantirish va kambag'allikni qisqartirishga oid davlat siyosatini amalga oshirish, barqaror iqtisodiy o'sish sur'atlarini ta'minlash, tadbirkorlik muhitini yaxshilash orqali mamlakatda kambag'allikni qisqartirish bo'yicha ishlab chiqilgan dasturiy rejalarni izchil amaliyotga tatbiq etish eng ustuvor vazifalardan biri sanaladi. Shunga mos ravishda barcha mutasaddi idora va tashkilot rahbarlari ushbu masalaga alohida e'tibor qaratishmoqda. Shofirkon tumanini kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha tuman prokurori rahbarligidagi 2-chi sektor shtabi tomonidan ham bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, pandemiya davrida yoshlarni, ayniqsa ishsiz xotin-qizlar bandligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilib, ularning tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yishi uchun keng imkoniyatlar yaratib berilyapti. Shofirkon tumani 2-chi sektor hududida 463 ta kambag'al va pandemiya sharoitida daromadidan ayrilgan oilalar ro'yxati shakllantirilgan bo'lib, sektor rahbari tomonidan ushbu oila a'zolarini ishga joylashtirish, har bir oila tadbirkor davlat dasturi doirasida kredit ajratish orqali bandligini ta'minlash, ushbu oilalarni kambag'allikdan chiqarish choralari ko'rilmoqda. Shofirkon tumani Jo'shora mahalla fuqarolar yig'ini Jo'shora qishlog'ida yashovchi Abdulla Qudratovga ham tuman 2-chi sektor rahbari tomonidan ko'rsatilgan amaliy yordam natijasida 200 million so'm imtiyozli kredit ajratilib, Shofirkon, Vobkent va Peshko tumanlari uchun buyoq hamda 20 turdagi qurilish mollari ishlab chiqarish faoliyatini yo'lga qo'yish natijasida hududdagi 10 nafar ishsiz yoshlarning bandligi ta'minlandi. 183 nafar fuqarolarni ishga joylashtirish, 25 ta oilaga 925 million so'mlik imtiyozli kredit ajratish orqali ushbu oilalarni kambag'allikdan chiqarishga erishildi. Ko'ra menga qo'llab-quvvatlab bank xodimlarini chaqirib, mana bolada shunaqa loyiha bor ekan, mana shu narsani amalga oshirishga yordamlaringiz kerak. Shunda bank xodimlari ham ma'qullab, qo'llab-quvvatlab menga 200 million so'm
خب مبلغ اجرت برشته و منو یقین ده آلب خب özümüzdeki bor uskunalarını işe çürdük. Özümdeki bor 100 milyon sen pülünü harcetlerimge yani elektr, energi, hop, kuruluş işleri de işlettim. Faaliyetim, işlep çıkarış maksulatlarını yölge koyup hazırca tarikatmayı durumumuz, satmayı durumumuz, özümüzde tanış bölgen, mahalle, hududaki stroy materyaller, dökülleri verdik ve onların neticesini kutmakta bize gelecekte Huda Halası rayonlar ara payitahtımız Toshkin geçe yetkazı vermekçi bize. Tumanning Bog'i Afzal mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Muhabbat Qo'chqorova hamda Farhod Ramazonovlarga kashtachilik yo'nalishida 110 million so'mlik imtiyozli kredit ajratilishi natijasida 70 dan ortiq ishsiz xotin-qizlarning bandligi ta'minlandi. Shu bilan birga bir necha asrlar davomida shakllanib kelgan Shofirkon kashtachilik maktabi faoliyati qayta yo'lga qo'yildi. Olgan kreditimizdan material oldik. Xomashyolarimizni oldik. Bu tikib bergan qizlarga ular ham ro'zg'ori uchun ishlatadi deb ularga oylik sifatida berdik. Hammasi bizdan minnatdor. Ro'zg'ori o'tib turibdi. Mana xo'jayinlari hozir beish uyga qolganlarga bu yordam bo'ldi. Mahalla, qo'shni mahallalar. Bizga qolaversa Nurato shahriga ham ishchilarimiz bor. Ularga ham yetkazib berib turdik. O'zimiz bor bilmasak ham ishlarni yetkazdik, ular bizga yetkazdi, keladi nimalar bilan. Yomon bo'lgani emas. Bo'ldi, uy turib shu yerga xonadonimizga tikaydi. Hozir bunaqa bo'lgani uchun hammasi xonadoniga yetib, ham ro'zg'orini ishini qiladi, bola-chaqasiga qaraydi. Biz ranglarini qo'yib, iplarini taxlab beramiz. Ular o'rgangan. Rang solishni hammasini ular biladi. Bir so'z bilan aytganda, tumanda aholini sog'lomlashtirish va ularning bandligini ta'minlash yo'nalishidagi tadbirlarning tashkil etilishi, aholi turmush farovonligini yaxshilash, ularga munosib turmush tarzi yaratish bilan birga davlat rahbarining belgilab bergan vazifalari ijrosini ta'minlashda ham muhim ahamiyat kasb etyapti. Oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, narx-navoning oshib ketishiga yo'l qo'ymaslik, aholi uchun zaruriy mahsulotlarni o'z vaqtida yetkazib berish maqsadida Bosh prokuratura huzuridagi departament xodimlari tomonidan ham samarali ishlarga qo'l urilmoqda. Xususan qo'shni viloyatlar bilan o'zaro axborot almashinuv yo'lga qo'yilishi bu boradagi ko'plab masalalarning ijobiy hal etilishiga zamin yaratmoqda. Karantin kunlarda aholini zarur oziq-ovqat mahsulotlari bilan uzluksiz ta'minlash ishlarining tizimli tarzda tashkil etilishi fuqarolarimiz uchun qulay sharoitlar yaratmoqda. Departament tashabbusi bilan intervensiya asosida narx-navo mutadilligiga erishish va oziq-ovqat mahsulotlari taqchilligining oldini olish maqsadida onlayn axborot almashinuvi yo'lga qo'yildi. Buning ahamiyatli jihati shundaki, hududlar ehtiyojidan kelib chiqib qo'shni viloyatlarga birinchi qo'l tamoyili asosida sifatli va arzon pomidor, bodring, tuxum va tovuq go'shti mahsulotlari yetkazib berilmoqda. Bu esa nafaqat xaridor uchun, balki tadbirkorlar uchun ham yetishtirgan hosilni o'z vaqtida sotish imkonini beradi. Buxoro viloyati bilan bog'liq faktlarga e'tiboringizni qaratamiz. Romitan tumanidagi Qahramon mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan mana bu issiqxona Agrotrans Invest mas'uliyati cheklangan jamiyatga tegishli. Issiqxonada yetishtirilgan pomidorlardan 10 tonnasi ortadigan avtomashina Toshkent viloyatiga yo'l oldi. Xuddi shunday Buxoro shahridagi Hoji Temir bobo fermer xo'jaligi a'zolari mehnatlari mahsulini yetishtirgan pomidor bodring sotuvidan tushayotgan daromadda ko'rishadi. Tadbirkorlar yetishtirgan hosilini hududdagi bozorlar va savdo do'konlaridan tashqari boshqa viloyatlarga sotishdan ham manfaatdor. Oilaviy issiqxonada ishlab kelyapmiz. Issiqxonamizda pomidor mahsulotini yetishtiramiz. Yetishtirgan pomidorlarimizni o'zimizning bozorlarga, rastalarga chiqarib sotamiz. Bir qismini boshqa viloyatlarga, Samarqand, Toshkent, Xorazm viloyatlariga chiqarib sotamiz. Biz agar Romitan tuman departament xodimlarining amaliy yordami tegyapti. Dehqonchilikning barakasi bor. Mana shu yerda biz 4 gektar issiqxona tashkil qilib, 2 gektar bodring mahsuloti 2 gektar pomidor mahsulotlarini yetishtiryapmiz. Karantin kunlarida arzon va qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetkazib berayotganimizdan aholi va xaridorlar xursand. Yana bir tomoni, ro'za-yu Ramazon oyida qishloq xo'jalik mahsulotlarini kam ta'minlangan oilalarga iftorlik dasturxoniga tortiq qilyapmiz. Haftada 3 marta qo'shni viloyatlarga, Samarqand, Toshkent, Navoiy viloyatlariga hosillarimizdan yetkazib turibmiz. Mana bugun
Navoiy viloyatining Zarafshon shahriga 8 tonna pomidor mahsulotlari jo'natyapmiz. Jondor tumanidagi parrandachilikka ixtisoslashgan Chinorchor va ko'p tarmoqli fermer xo'jaligida har oyda 150 mingta parranda boqilib, 1,5 ming tonna parxezbob go'sht mahsulotlari ishlab chiqariladi va katta qismi qo'shni viloyatlar dasturxoniga tortiq etiladi. G'ijduvon tumanidagi Omad parranda savdo mas'uliyati cheklangan jamiyatda tuxum yetishtirish yo'lga qo'yilgan bo'lib, bu yerda bir kunda tovuqlardan 40 ming dona tuxum olinadi. Har ikkala tadbirkor ham ehtiyojidan ortib qolgan mahsulotlarni Samarqand, Toshkent, Xorazm, Navoiy viloyatlari va Qoraqalpog'iston Respublikasiga sotish uchun yuboradi. Har kuni 100 ming donadan ortiq tuxum mahsulotlari yetishtirilmoqda. Bugun Xorazm viloyatiga 100 ming dona tuxum jo'natilmoqda. Tuxumlarning har bir donasining narxi 700 so'mdan. Daromadimiz ham yaxshi. Mahsulotlarimiz sifatli. Ushbu jarayonlarda viloyatlarga mahsulotlarni yetkazish uchun yo'lga chiqqan avtomobillar karvoni chegara postlaridan departament xodimlari nazorati ostida yashil yo'lak orqali o'tishi ta'minlanmoqda. Bu o'z navbatida tadbirkorlarga qulaylik yaratibgina qolmay, oziq-ovqat mahsulotlari tannarxi barqarorligini ta'minlashda muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Saxovat peshalik o'zbek xalqining qon-qoniga singib ketgan fazilatlardan biri. Bag'ri keng mehridaryo xalqimiz hech qachon boshiga og'ir kun tushgan do'stini yolg'izlatib qo'ymagan. Shunga mos ravishda O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi tashabbusi bilan buxorolik ishbilarmon va tadbirkorlar Sardoba aholisiga o'z insonparvarlik yordamlarini jo'natishdi. Bunday kuchli ahil xalqni hech kim hech qachon yenga olmaydi shiori ostida tashkillashtirilgan aksiya xususida muxbirimiz alohida to'xtaladi. Suv toshqinidan jabr ko'rgan sirdaryoliklarga buxorolik saxovatpesha insonlar, partiyaning tuman kengashlari, xodimlari, tadbirkor va fermerlar, deputatlar va partiya faollari tomonidan oziq-ovqat, kiyim-kechak, ko'rpa-to'shak, uy-ro'zg'or buyumlari topshirilgani sardobaliklarni cheksiz xursand qildi. Buxoroliklar Sirdaryo viloyatidagi hamkasblari bilan yurtdoshlarimiz xonadonlarida bo'lib, ularning holidan xabar oldilar. Bundan 83 yil muqaddam Mirzaobod tumanida tug'ilgan, Sardobaning Chinobod mahallasi hududida yashab, 6 o'g'il, 3 qizni tarbiyalagan Ummat Bobo Qo'zbetovning ham ushbu tashrifdan boshi osmonga yetdi. Mazkur aksiya doirasida O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi Buxoro viloyat kengashi yoshlar bilan ishlash bo'limi tomonidan talofatdan jabr ko'rgan yoshlar bilan uchrashuvlar o'tkazilib, ularga badiiy adabiyotlar jamlanmalari tortiq qilindi. Bizlarga dalda berish uchun Buxorodan kelishganining o'zi meni quvontirdi. Tengdoshlarim qatori menga ham bir-biridan qiziq badiiy kitoblar sovg'a qilishdi. Biz ularning mehr taftini his qildik deya sardobalik yoshlar o'z hayajonlarini yashirishmadi. Shuni alohida ta'kidlash joizki, bu xayrli amalni bajarishda partiyaning jondor Buxoro, Shofirkon, Qo'qon va Qorovulbozor tumani kengashlari jonbozlik ko'rsatib, boshqalarga o'rnak bo'ldilar. Albatta, muborak ro'za-i Ramazon hayiti oldidan tashkillashtirilgan ushbu tadbir xalqimizning birdamligi, jipsligi, saxovatpeshaligini amalda yana bir karra namoyon etdi. Balki yetkazilgan mahsulotlar arzimasdek tuyulishi mumkin, ammo og'ir va sinovli kunlarda yolg'iz emasligini his qilgan inson albatta buyuk maqsadlar sari olg'a intilishda davom etishi aniq. Hududlarda avtotransport egalari karantin qoidalariga nechog'lik amal qilishmoqda? Ular bugungi kun asosiy talablari haqida to'liq xabardormi? Navbatdagi lavhamizda mutasaddi idora vakillari ishtirokida ayni shu yo'nalishda o'tkazilgan reyd tafsilotlari xususida so'z boradi. Respublikamizda koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish bo'yicha yurtimizda samarali ishlar olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasiga koronavirus infeksiyasi kirib kelishi va tarqalishining oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha yig'ilish bayoniga asosan hududlarda infeksiya tarqalish darajasiga qarab qizil, sariq va yashil toifaga ajratildi. Hududlar toifasidan kelib chiqib karantin cheklovlarini bosqichma-bosqich yumshatib borish belgilandi. Jumladan sariq va yashil toifadagi hududlarda yo'nalishsiz taksilar faoliyatiga belgilangan talablar asosida ruxsat berilishi ham qayd etilgan. Komissiyaning qarori bilan agar muayyan hudud qizil toifaga kirib, uning tarkibidagi shahar va tumanlar sariq va yashil toifaga kirgan taqdirda ushbu hududlarda yo'nalishsiz taksilar faoliyatiga ruxsat berilmaydi. Viloyat transport boshqarmasi tomonidan hozircha qizil toifaga kirgan hudud sifatida e'tirof etilayotgan viloyatimizda yo'nalishsiz taksilarga yo'lovchi tashish mumkin emasligi, ammo belgilangan talablar asosida, ya'ni haydovchi maxsus kombinzon, tibbiy niqob, maxsus qo'lqopda o'zi ro'yxatdan o'tgan hudud doirasida yetkazib berish xizmati bilan shug'ullanishi haqida tushunchalar berildi. Viloyatimizda hozirda koronavirus infeksiyasining
kirib kelishini va tarqalishini oldini olish maqsadida bir qator samarali ishlar olib borilmoqda. Jumladan, viloyat transport boshqarmasi inspektorlari tomonidan yo'nalishsiz taksilar haydovchilariga joylarda borib tushuntirishlar olib borilmoqda. Shu bilan birga viloyatimizga kirib keluvchi 4 ta, ya'ni Olot chegara bojxona posti, Qaraol bozor tumanidagi Shirinbuloq, G'ijdivon tumanidagi Sarmijon va Romitan tumanidagi Qizilqum post patrul post maskanlarida viloyat transport boshqarmasi, viloyat ichki ishlar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, Milliy gvardiya viloyat boshqarmasi va sanitariya epidemiologiya markazi osoyishtalik markazi xodimlaridan iborat navbatchi guruhlar tashkil etilgan bo'lib, ular kecha kunduz faoliyat ko'rsatib kelmoqda hamda ular viloyatga kirib keluvchi xalqaro yo'nalishlarda yuk tashish bilan shug'ullanadigan haydovchilar harakatini nazoratga olib, bu haqida viloyat transport boshqarmasi huzurida tashkil etilgan maxsus shtabga o'z vaqtida ma'lumotlarni yetkazib kelmoqda. Shu o'rinda qayd etish lozim, viloyat transport boshqarmasi va viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari tomonidan viloyat bo'ylab noqonuniy yo'lovchi tashish holatlari bo'yicha haydovchilar bilan profilaktika ishlari ham olib borilyapti. Bundan ko'zlangan maqsad xavfli virusdan tezroq qutulish, turmush tarzini avvalgi holiga keltirishdan iboratdir. Oldingi dasturlarimiz orqali O'zbekiston Respublikasiga koronavirusning kirib kelishi va tarqalishining oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining yurtimizga koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish borasida ko'rilayotgan chora-tadbirlar hamda aholining sanitariya epidemiologik osoyishtaligini ta'minlash uchun ko'rilishi lozim bo'lgan qo'shimcha vazifalar to'g'risidagi yig'ilishi bayonida yurtimizda qanday holatda avtotransport vositalarining harakatlanishi haqida aniq ma'lumotlarni taqdim etgan edik. Afsuski, bugun belgilangan talab va qoidalar mohiyatini hali hanuz yurtdoshlarimiz to'la anglab yetishmayapti. Aslida komissiya tomonidan aholiga qulaylik yaratish maqsadida qizil toifadagi hududlarda ham avtotransport vositalarining maxsus ruxsatnomasi harakatlanishiga faqatgina kunning muayyan vaqtida fuqarolarimizning ish joyiga borib kelishi, tibbiy buyumlar, dori vositalari, oziq-ovqat va birinchi galdagi mahsulotlarni xarid qilishi uchun harakatlanishiga ruxsat berildi. Biroq ushbu muhlatdan keyin ham harakatlanish taqiqlangan hududlarga kirishga harakat qilish, kunduzgi 10:00 va kechki 20:00 keyingi sun'iy tirbandliklarni hosil qilish bu faqatgina haydovchi va karantin postidagi mas'ullarning ortiqcha ovoragarchiliklarga sabab bo'lyapti xolos. To'g'ri, bugun butun dunyoda karantin qoidalari asta-sekin yumshatilmoqda. Ammo shunday vaziyatda ham belgilangan tartib qoidalariga rioya qilmaslik kasallikning qaytalanishi kabi salbiy oqibatlarga olib kelayotganidan ham barchamiz birdek xabardormiz. Respublika maxsus komissiyasining qaroriga ko'ra, respublikamiz hududida ertalabki soat 07:00 dan soat 10:00 qadar hamda kechki soat 17:00 dan 20:00 qadar harakatlanishga ruxsat berilgan bo'lsa-da, bugungi kunda Buxoro viloyatida ayrim fuqarolarimiz tomonidan mazkur reglament talablari qo'pol ravishda buzib, hanuz harakatlanish holatlari kuzatib kelmoqda. Belgilangan karantin qoidalariga qat'iy rioya qilib, faqat belgilangan vaqt oralig'ida, ya'ni ertalabki soat 07:00 dan soat 10:00 qadar hamda soat kechki 17:00 dan 20:00 qadar harakatlanish ruxsat etilganligini inobatga olib, faqat shu vaqt oralig'ida harakatlanishni tavsiya etamiz. Aks holda, belgilangan vaqt oralig'idan tashqi vaqtda harakatlangan taqdiringizda Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan muntazam ravishda reydlar tashkil etilgan bo'lib, siz tomonidan sodir etilgan karantin qoidalarini buzish holati belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlikka olib kelishini eslatib o'tamiz. Komissiya bayonida ruxsat etilgan vaqtdan tashqari hududlarda harakatlanayotgan avtomashinalarning noqonuniy xatti-harakatlariga nisbatan bugun Davlat sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazi tomonidan bayonnomalar rasmiylashtirilib, ularga nisbatan tegishli jarimalar qo'llaniladi. Bu kabi holatlar fuqarolarning moddiy tomondan ham zarar ko'rishlariga olib kelishi aniq. Ammo vaziyatga noto'g'ri baho berayotgan ayrim haydovchilar yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan ushbu jarimalar undirilayotgani haqida ham noto'g'ri ma'lumotlarni tarqatishmoqda. Xulosa o'rinda aytadigan bo'lsak, biz vijdonli haydovchi bo'lib, belgilangan qoida va talablarga rioya qilishimiz, avvalo o'zimiz va o'z sog'ligimiz uchun muhimligini anglab yetsakkina koronavirusni butkul mag'lub etgan bo'lamiz. Siz Diyor yangiliklari axborot dasturini tomosha qildingiz, o'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Xayr, salomat bo'ling.